Hammaga assalom. Bugun sizlar bilan men nimaga biologiyadan juda ko'p test etishimni sabablarini keltirib bermoqchiman. Bu sabablarni men 6 taga bo'ldim va bu 6 ta sababni hozir sizlarga aytib bermoqchiman. Va bulardan birinchisi bizani yaxshiroq eslab qolishimizga yordam beradi. Va buni ilmiy asosiga keladigan bo'lsak, Karpiyskiy va Rodiger tomonidan 2008-yilda tadqiqot olib boriladi va bu tadqiqot ko'rsatadiki, biz test ishlaganimizda narsalarni, ya'ni ma'lumotlarni 50-80% ko'proq eslab qolar ekanmiz. Va ikkinchidan, xatolarni tez topish va tuzatish imkonini beradi. Bilamizki, biz test ishlaganimizda, voy men buni xato qilman deb tahlil qilamiz. Agar tahlil qilmasangiz, testda foydasi yo'q. Tahlil qilamiz va test yechayotganimizda, ya'ni misol uchun boshqa joydan test yechayotganimizda esimizga keladi. Ha, men buni xato qilgandim, mana bunaqa bo'ladi deb miyamizga keladi va o'sha paytda yechish osonroq bo'ladi. Va uchinchidan, diqqatni jamlashga yordam beradi. Agar sizlarni diqqatingizni jamlashga qiynalayotgan bo'lsanglar, mana shunaqa testlarni ko'proq ishlashinglarni tavsiya qilaman va iloji boricha misol uchun 40 ta test olinglar va bunga vaqt beringlar. Har biriga 1 minutdan bersanglar, 40 minut timerga qo'yinglar va hech qanaqa narsaga chalg'imasdan yechishga harakat qilib ko'ringlar. Ana o'shanda sizlarda fokusni jamlash osonroq bo'ladi. Va buni ilmiy asosi Miss Daniel tomonidan 2011-yilda o'tkazilgan tadqiqotda aniqlangan. Qolgan 3 ta sababni opisaniyada yozib qo'yaman. O'qib, sizlarga qanchalik yordam berganini va buni bilarmidinglar yoki bilmasmidinglar yozib ketinglar. Hammaga bay bay. Keyingi videolarda shunaqa videolarni ko'rishni xohlasanglar, kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Bay bay.